Assalomu alaykum, qadrdonlarimiz, bizni kuzatuvchilar, bizni sevimliklarimiz. Bayram arafasida juda ham ko'plab onalarning ko'ngliga quvonch ulashishlik aynan mana shu fursatlarda bizga nasib qilib turibdi. Keyingi galdagi onamiz, Ra'noxon onamizga quvonch ulashish uchun musofirdagi farzandlari, Nigoraxon opamiz, kuyovlari Azamjon aka nomlaridan xonadon keldik. Ayni daqiqada Namangan viloyati, Uychi tumanining Yorqoron qishlog'idamiz. Ko'ramiz, taassurotlar qanday bo'ladi. Yürüyün. Teşekkür ederim. Allah'a bismillahirrahmanirrahim. Opa yakışı mısınız? Mümkün mü? Kürsek oladı mı? Onam kayıp öyle. Onam. Değil mi? Az acayip oladı. Bayram arafasında onunla ilgili kovunca da sizi başka çıkmıştı da. Assalamu aleyküm. Assalomu alaykum. Onajon yaxshimisiz? Ko'rib turibman. Hayajondan hozir nafasingiz mana shu yerga kelyapti. Har bir onaga mana shunday baxt ulashishlik har bir farzandga nasib qilsin, ona. Farzand ulg'aytirgan ekansiz. Ayniqsa Allohimni suygan bandasi ekansiz. Chiroylik farzandlarni Alloh nasib qilgan ekan. Mana shunday baxtni ko'rib turibsiz. Ayni damda sizni ko'nglingizni ko'tarmoqchi bo'lgan inson kim deb o'ylaysiz, mehribon ona? Bilib turibman, Nigora deb. Nigoraxon opa deb o'ylaysin. Haqiqatan baxtlisiz. Hammaga ham mana shunday o'g'illar nasib qilsin. Bugun meni xonadonga taklif qilgan inson Azamjon akam bo'ladi. Tasodif qarayni, ona. İkita profildan, ikita qo'ng'iroq kelgan menga. Bitta profildan bir opamiz, bitta profildan bir akamiz. Oxirda bildim, er xotin bir-birlariga surpriz qilmoqchi bo'lishganliklarini. Nigoraxon opam, Azamjon akam onalarini ko'ngillarini ko'tarmoqchi bo'lib menga murojaat qildilar. Azamjon akam esa
sizni ko'nglingizni ko'tarmoqchi bo'lib menga qo'ng'iroq qilishdi. Bugun sizning mehribon farzandlaringiz Ronaxon ona, Nigoraxon opa, Azamjon akalarining nomlaridan kechalari bedor turib aytgan allangizga mehr to'la bergan oxsingizga rahmat aytish uchun sizning xonadoningizga keldim. Ona, taassurotlaringiz ayni damda qanday bo'lyapti? Nima deya olasiz bu taassurotlarga? Umr uzoq bo'lsin. To'g'ri, hayajondaman. Umr uzoq bo'lsin, kelasi ham qo'sha qarasan. Bolalarni rohatlik yo'qsin. Uyli joyli bo'lsin. Jamila bo'lmay, o'rmakami, kenjonlar sog' bo'lsin. Hamma biz birgalikda shular rohatini ko'ringlar deydi. Salam tenjenina sahibi. Bilmem sahibi. Anaka omurları köyden öpü tere. Ya hım hiç kaçan çarçalıyım. Hamedi ne diyorsun? Oraya aldırmayla, törüğünü tutulmayla. Hiç kaçan Allah'ın kafasından çöpten çöpten. Uzda özgege muhtaç kılmasın. Allah'ın parvati. Amin. Daima yüzüğüne yarol olsun. Şuna kanki ham mene şuna ka. Çuraylı küllerde bo'laveringlar, hech qachon g'am tashvish ko'rmanglar. Hammamizni Alloh o'zidan o'zgaga. Alloh akaman, adashmasam Azamjon akami qizlar, ha? Mana kenja to'yli. Kenja o'xshab turibdi, rosa o'xshar ekan adasiga. O'zlari Azamjon akammi? Bugun bular ish qilib turdilar, ya'ni qo'shnilar nima qilgan ekan, ish qilib turdilar. Men hozir keldim. Mana shunaqa uyda. Kutilgan bo'lgan yaxshi. Kutilgan sovg'a bilan ona kutilmagan sovg'ani farqi bor-da. Bugun Nigoraxon opam nomlaridan bir narsa aytmoqchiman. Ko'zlardan sog'inchning yoshini to'kib yo'limga intizor ko'z tikkan onam. Qo'ng'iroq qiladi sog'misan deya har kun tongda duo qilganim onam. Farishtam, munisam, mehribonginam, bu hayotdagi bir donaginam. Otamning eng go'zal chiroyligisiz. Har kun tongda duo qilganim onam. Farzand uchun jonini berishga tayyor. 9 oy qornida ko'targan onam. Chiroylik bo'lsin deb mehribonginam o'z husnidan kechganim farishta ona. Mana shu so'zlar. Sizning mehribon farzandingiz so'zlari. Bugun men faqat rahmat aytgani keldim ona. Qo'lingizga mana jannatim onam degan chiroyli gullarni berish niyat qilgan ekanlar. Mana go'zal niyatlar amalga oshdi. Aloqada turishibdi adashmasam sizda. Menga bering ash telefonni. Keling. Nigoraxon opa, xursandmisiz endi? Rahmat aytdim, sog' bo'lsin. Mana ikkinchi qahramonimiz bizni. Rahmat katta. Ana endi men rahmat. Ikkalaynaga ham rahmat. Tenjeningiz sog' bo'lsin, shin elgar bo'lsin, yuzingiz yorug' bo'lsin. Allohim eson omon o'ylaringizni aylib shu o'ylarda to'ylarni qiling ilohim. Allohu akbar. Apa, opa ayting endi. Baxtimizga doim omon bo'ling. To'ylarimizni peshada dedomlar bilan turinglar. Ilohim uringiz sog' bo'lsin. Oz bo'lsa ham sovg'amizni qabul qilasiz. Keyingi yil xudo xolisa umra safarlariga. Amin. Xudo xolisa. Bitta sizni yaxshi ko'raman deb ayting endi. Sizni yaxshi ko'raman onajonim. Mana sizlar uchun yuribman men. Azamjon akamlar ne qilsalar? Assalomu alaykum. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Shuncha farzandlarimizni katta qilishda o'z hissangizni qo'shdingiz. Ba'zida xato qilib, ba'zida bir ko'nglingizni og'ritgan bo'lsak, Alloh kunida, mana roza Ramazon kunlarida kechirasizlar. Xudo xolasa, bu yil ozmo sovg'amiz shunchalik bo'ldi, yana yilga xudo xolasa umra safariga borasizlar. To'rttalarni hojona hojota bo'lib, qudalar bir-biringlar bilan mehribon bo'lib, mana shu singari qo'shdingmasin, baxtimizga sog' bo'linglar. Dunyo turguncha turinglar, ilohim biz sizlarni baxtinglarda doim baxt o'ynab kulaveraylik. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Doim baxtli bo'linglar. Ilohim bayramingiz bilan. Ilohim rahmat. Top sog' bo'ling. Mana qizchangizni hozir ko'rdim o'zingiz. Bu farishta. Bitta. Assalomu alaykum dede. Onajon, otajon, sizni yaxshi ko'raman, bitta ayting. Yaxshimisiz? Yaxshi, qizim, bayramingiz bilan bo'lsin. Sizni ham. Yaxshi ko'raman, bitta ayting. Yaxshi ko'raman, aba. Bitta. Abesni qizida. Umringizdan baraka toping. Kimni qizsiz? Ikkalanamni. Ahmallar desmanlar, desmanlar des. Ona mani vazifam quvonch ulashishlik. Ko'zda g'am emas, bugun kabi quvonch yoshlarini ko'rishlik. Onalarning ko'zlariga faqat siz kabi quvonch yoshlari yarashadi. Bugun men opalarim yordam berish yaqinda top kelishimga. Aslan ham niyatlaringiz bo'lsa kerak, onamga tabrik, bayram tabriklari, niyatlaringiz. Sizlar
bolalarni boqtira olsa katta yordam berib turibdi lozim ularga. Loyim bu ko'zlar umrbod quvonch yoshi bo'lsin. Bular endi mana shu ko'zlardan hech ham armonli yosh emas, quvonch yoshlari bo'lsin. Undan bag'iga bolalarni baxtli kamolini ko'rib yurtdilar. Ilohim, ular uzoq bo'lsin. Mana shu bo'lmas nevaralarining baxtini ko'rsinlar ilohim. Ilohim, ilohim. Olajon xursandmisiz? Juda-juda xursand. Doim. Mana shuni quvonib yuring. Ayni damda eng baxtli ona kim? Hamma onalarda shu dunyodagi hamma ona deyman. Ayni damda bilan birga hozir o'zim. Hamisha o'zim deb yuring. Doim mana shuni kulga arimasin. Bayramlaringiz muborak bo'lsin ona. Rahmat, salomat bo'linglar.